Tashabbusli budjet jarayonlarida fuqarolarimiz tomonidan kiritilayotgan takliflar dast avval tashabbuskor fuqaro tomonidan taxminiy qiymat aniqlangan holatda ochiq budjet axborot portaliga kiritiladi. Shundan so'ng tuman shahar ishchi komissiyasi tomonidan tegishli taklif asoslangan tartibda mazkur taklifning narxi qiymati qayta ko'rib chiqiladi va mazkur taklifning qiymati yakuniy, ya'ni g'olib deb topilgandan so'ng loyiha smeta hujjati asosida tasdiqlanadi.